Shikoyat bilan keldim, qulog'im pardasi yo'q edi. Xudoga shukur, mana 3 oy bo'ldi, operatsiya qildirdim. O'ng qulog'imni operatsiya qilgandan keyin hammasi yaxshi, hammasi og'riqsiz, operatsiya четкий bo'ldi, gap yo'q. Apparatim bor edi chap qulog'imda, apparatimni oldirib tashladim, olib tashladim. Hozir Xudoga shukur, yaxshi hammasi. Shavkat akaga rahmat. Eshitish hozir yaxshi, Xudoga shukur. Ko'rishinglar mumkin, parda butunligi tiklangan. Mana bitta katta defekti bor edi. Pardani 90% yo'q edi. Mana bitta tog'ay bilan yopganmiz va buni tagiga protez qo'yganmiz. Ya'ni sun'iy suyakcha. Suyakchalar erib ketganligi, chirib ketgani aniqlangan va buni sun'iy suyakcha qo'yib eshikni tiklaganmiz. Alhamdulillah, juda ham zo'r результат imiz. Mana mehmon o'zlari ham juda ham xursand. Yana bittasi aytaymi sizlarga? Bitta minoda sifatida hadya olib kelibdilar. Alohida ochib ko'rsatamiz uni inshaalloh. Muhammad, Muhammad. Bu hammaga ma'lum, Allohni 99 ta ismi bor. O'shani bir chetdan ham arabiy, ham mana bu kirilchada yozib ko'rsatilibdi. Juda ham yaxshi, juda ham chiroyli. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin. Alloh shifo bersin. Sog'ayib ketdi, ikkinchi qulog'ingiz ham inshaalloh zo'r chiqsin. Juda ham xursand bo'ldik. Juda ham chiroyli portret ekan. بارك على محمد.